Assalomu alaykum. Navbatdagi ko'rinib jarayonimiz Namangan viloyati Chust tumaniga avtomatik darvozamizni qo'yib berganmiz. Avtomatik darvozamizni eniga ham bo'yiga ham 3 metrdan bo'lgan, kaltkamizga esa 1 metrga 3 metr bo'lgan. Hozir bunga smart zamok ham o'rnatib berganmiz. Bunga Face ID hamda karta kod orqali, отпечатка orqali ishlatishingiz ham mumkin. Mana ichkaridan ko'rinish holatlari juda ajoyib tarzda o'rnatib berganmiz. Bu yer yangi uchastka ekan. Hop, buni qarang. Bitta knopka orqali yopiladi. Yonida yana knopka orqali ochiladi. Hop, mana ish jarayonimiz bitta. Akamizga pultini topshirish jarayonidamiz. Aka, darvozalar qullab bo'lsin. Rahmat. Shu bizni kuzatayotgan ijtimoiy tarmoqdagi foydalanuvchilarga darvoza haqida o'z fikringiz. Mana shu shukrillah avtomatik darvozasini anchadan beri kuzatib yurardik. Mana orada qarashingizda mana bugun aprel o'rnatishda ish jarayonlari yaxshi, sifatlari ham yaxshi. Anchadan beri shu shukrillah avtomatik darvozalarga kuzatib videolarni, roliklarni ko'rardik.